menga qara ho'p gapirdingmi endi Oxirgacha gapir nima dedilar deyapman yo'q qo'yavering yana eshikni orqasida eshitib qolgan bo'lmasinlar Sen hozir nima deyotganingni tushunyapsanmi nima deganing bu onangiz nima gap poylaydi deyapsanmi gap poylamasalar unda qaterdan eshitadilar yotoqxonada ikkalamiz gaplashgan gaplarni san o'zgaribsanu turr o'rningdan tur deyapman sanga manga qarau mani uyimdelarmi manga qayramagin tushundingmi ukamni jinni deding mayli dedim indamadim endi nima onamga o'tdingmi Ha? ey manga qara san hazillashyapsan man bilan mani jigarlarimni Menga qarshi yomonlamagin deb aytganman bu mavzuni sen bilan o'shanda yopgandik Sen yana boshlayapsan menga qara qars ikkita qo'ldan chiqadi bitta qo'l bilan harakat qilsang ham bo'lmaydi yoqsa shu yoqmasa katta ko'cha Tushundingmi? Menga mani oilam kerak mani onam kerak onamni sog'lig'i kerak ukam kerak tushundingmi oyii ham boya shu gapni gapirdilar yoqmasa katta ko'cha deb man bu xonadonga ajrashaman deb kelin bo'lib kelmadim bu xonadondan endi faqat mani o'ligim chiqishi mumkin boshqachasiga chiqazolmaysizlar man tiq etsa otasini uyiga yig'lab ketadigan qizlardan emasman hammasiga sabr qilib kerak bo'lsa chidab yashayman